Ushbu Oqsaroyda egasi bo'lmoqchi bo'lganlar videoga bitta like bosing. Inshaalloh aynan shu yil shunday xonadon egasi bo'lasiz. Ushbu xonadonimizni obzorini ko'rishga tayyormisiz? Biz esa boshladik. Shunaqangi katta joyda ko'rishlaring mumkin. O'zim ham kirganimda 5-6 sotixli yerga qurilgan bo'lsa kerak deb o'yladim. Yo'q do'stlar, bor yo'q 3 sotix yer maydoniga mana shunaqangi 2 qavatli juda ham chiroyli binoni qurib qo'yishibdi. Kirishlaring bilan ikkita alohida eshik, bittasi avtomobil uchun, bittasi alohida odamlar kirish uchun mo'ljallangan. Mana bu yerda ikkita mashina uchun bemalol joy bor. Mana bu yerda esa qo'l yuvish uchun alohida rakvina, yozgi oshxona joylashgan. Mana bu yerga esa so'rilarni qo'yib, maza qilib oilaviy dam olishingiz mumkin. Xonadonimizda ko'r ketsa ham bo'ladi. O'zi kichkinagina joyga joylashgan bo'lsa ham, mana bu ziloniy zona archalar rosa ham bir ochib, boshqacha ko'rinishda berib turibdi. Kechki paytdagi ushbu joyda videosini ko'rsalaring borib, maza qilib borasizlar. Toza havo, hamma sharoit bor, gaz, svet, suv, kanalizatsiyada muammo yo'q. Rich House qurilish kompaniyasi ushbu Oqsaroylar nomli turar joy kompleksida do'stlar juda ham sifatli mahsulotlardan foydalanishgan. Keling, birma-bir ularni ko'rib chiqamiz. Misol uchun, Angola Black haqiqiy afrikanskiy toshdan foydalanilgan. Fasad qismiga ko'rib turganingizdek travertin va atachentoni aralashgan bir materialdan foydalanishgan, juda ham chiroyli, yaltillab, oppoqqina turibdi. Mana bu yerdagi naqsh esa ushbu hovlimizga yanada ko'rk bag'ishlagan. Undan tashqari, hozirgi kunda bilasizlar, hovlida yashayotganlar ko'plari elektromobil sotib olishgan. Domofon, elektromobil uchun mo'ljallangan podstansiya uchun alohida joylarda, sharoitlarda hisobga olib ketishgan. Binoyimiz to'liqligicha pishig'ishdan qurilgan, bironta sho'ri yo'q. Bemalol kelib ichki remontlarni o'zingizga moslab olishingiz mumkin bo'ladi. Undan tashqari esa tom qismi temirda yopilgan, to'liqligicha, ya'ni taxta-paxta umuman ishlatilmagan va eng sifatli materiallardan tayyorlangan. Qoyilmisiz? Bitta ko'rib o'zingiz baho bering. Ana endi esa xonadonning ichki planirovkalarini ko'rib chiqamiz. Do'stlar, mana xonadonimiz ichiga ham kirib keldik. Kirishingiz bilan Yevro stil deymizmi, hozirgi zamonaviy xonadonlarda keyingina hol qismi bor chap tomonda. Lekin xohishingizga qarab ko'rib turganingizdek devor qilib, eshiklar qo'yib bemalol o'zingizga moslab o'zgartirishingiz mumkin. Mana bu tomon oilaviy zona bo'ladigan bo'lsa, mana bu yerda esa kompaktni oshxona qilishingiz mumkin. Va bu yerda razdvijnoy eshik bilan mana bu yerda ochib yopish imkoniyatini qilib bersangiz, ovqat pishirib, 1-2 kishi shu joyda o'zida ovqatlanib, agar katta oilaviy davrada bo'lsa, mana bu yerga ovqatlanish zonasini tashkil qilishingiz mumkin. Xohishingizga qarab, albatta buni o'zgartirsangiz bo'ladi. Patologlarimiz 3 metrdan baland, ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda esa mehmonxona zonasi joylashgan. Mehmonxonamizda yozgi oshxonaga ham yaqin qilingan. Ko'rishingiz mumkin. Bemalol bu ovqatlarni, marosimlarda juda ham qo'l keladigan variantda katta eshik qoldirib ketishgan. Mana bu tomonda esa xohlasangiz katta mehmonxona qiling yoki bo'lmasam mana bu yerdan bo'lgan holatda sanuzelga ega bo'lgan kattalar yotoqxonasini, ya'ni ota-onalarimiz uchun yotoqxonani tashkillab bersa bo'ladi. Ularda alohida kirish eshigi bo'ladi. Kirishi bilan o'zini alohida sanuzeli va mana bu tomonda yotoqxona zonasi bo'ladi. Havo aylanib turishi uchun binoyimizda orqa qismida 1,5 metr, 1 metrga yaqin bo'lgan maydon tashlab ketilgan. Lekin bu narsa rasxod, bilasizlarmi? Nimaga? Fasad ishi 2 baravarga rasxodi oshadi. Chunki so'kil qilish kerak, fasad ishlarini qilish kerak. Lekin bu bizga havo almashib turishida juda ham katta yordam beradi. Birinchi navbatda shunaqa qulayliklar hisobga olingan holda qurilgan. Pulda deb emas. Ketdik endi. Ikkinchi qavatga chiqish zinasi bor. Kirish eshigini to'g'risida mana bu yerda bilmadim, shkaf qilib foydalanish mumkin. Bemalol o'zlariga qo'shimcha zona xranения. Mana bu yerda esa sanuzel o'rin olgan. Sanuzelga tashqaridan ham kirish mumkin. Mana bu yerdan alohida uyning ichidan ham kirish mumkin. Ko'rsalang bo'ladi. Patologlari baland. Bu yerga bemalol kir yuvish mashinasi, vanna, unitaz, hamma narsalarni sig'dirish mumkin. Endi esa ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatimiz asosan yotoqxona zonalari qilingan. Kirishingiz bilan bu yerda ham, ya'ni ikkinchi qavatga chiqishingiz bilan ham kengina hol. O'ng qo'limdagi birinchi xona sanuzel bo'ldi. Mana bu yerda esa yotoqxona bor. Farzandlaringizga, o'zingizga moslab, katta kichikligiga qarab, misol uchun ikkita farzandingiz bo'lsa, kattaroq xonaga, bitta xonaga sharoit qilib berishingiz mumkin. Mana bu yerda yana bitta bolalar yotoqxonasi o'rin olgan.
va ikki tomonimda yana ikkita yotoqxona. Ularda plyusi o'zlarining ichida ham sanuzeli, ham garderobi borligi. Marhamat. Ko'rishingiz mumkin. Bittasini sanuzel qilsangiz, dushovoy zona, ikkinchisini garderob xonasi qilib qo'yishingiz mumkin va ushbu xonalarimizni hovli qismiga qarab turgan mana bunday ozgina bo'lsa ham balkoni bor. Men g'o'danliman, ko'rib turibsizlar, bemalol sig'yapman. Misol uchun ertalabda chiqib toza havodan nafas olish mumkin. E'tibor beradigan joyimiz yana 2 qavat akvaplast romlari qo'yilgan, eng sifatlisi. Birinchi qavatimizda bundan yana kattarog'i qo'yilgan va 2 qavatli oyna. Oynamizda rangi shokoladniyroq tsvetda, ko'rib turibsizlar, ozgina to'qroq, quyoshning zararli nurlarini ichkariga kirishga qo'ymaydi. Ya'ni anchagina quyosh nurlaridan sizni nima deydi, saqlab turadi. Devorlarimizni qalinligini ko'ryapsizlarmi? Sifatga ishlov berilgan. Bu yerda ham yana bitta yotoqxona, garderob yo'q, o'zini faqatgina sanuzeli bor xolos. Ko'rishingiz mumkin. Xo'p, ikkinchi qavatimizda patologlar gipsokarton qilib qo'yilgan. Aytib o'tgandek, tom qismi to'liqligicha temirdan yopilgan, hech qanaqa taxta ishlatilmagan. Tom qismi og'ir bo'lib ketmasligi uchun loy o'rniga pena orqali izolyatsiya qilishgan. Bu issiq sovuqni zo'r ushlab beradi va yengil hisoblanadi. O'ng tomonimda 3 sotixli oq saroylar, chap tomonimda esa 3 sotix yer maydoniga ega bo'lgan oq saroylarni xarid qilsangiz bo'ladi. Ko'chamizning kengligi naqd 10 metrni tashkil etadi. Bu joy bitganda qanaqa ko'rinishga ega bo'lishini bir tasavvur qilsangiz bormi? Mazza qilib yorasiz. Oyog'imning tagida asfalt emas, beton emas, qizil brushotkalar bo'ladi. Tasavvur qiling, elitniy mahalla. Menimcha Farg'onadagi yangi boy mahalla aynan shu yerda bo'lsa kerak. Fikrimga qo'shilsangiz, videoga like bosib, kommentariyada o'z fikringizni albatta yozib qoldiring. Endi esa taklifga keldik do'stlar. Ushbu xonadonlarni siz 12 oy muddatga bo'lib to'lashga xarid qilsangiz bo'lar ekan. 50% boshlang'ich to'lov, qolgan qismini 12 oyga. Xohishingizga qarab, agar sizda kvartira yoki bo'lmasa boshqacha hovli, avtomobil bo'lsa, menimcha u holatga ham barterga kelishsa bo'ladi. Batafsil ma'lumotlarni esa ekraningizda turgan qurilish kompaniyasi raqamlaridan olishingiz mumkin. Manzilimiz Farg'ona shahar Sadvin sovxozida do'stlar. Birinchi metanni bilasizlar. Bu Tatuni oldidagi metanni aytmayapman. Madad Investbankdan o'tganingizdan keyin metan bor. Metandan o'tishingiz bilan o'ng qo'ldagi birinchi ko'chaga kirganingizda